nogira aka bizani format umuman ahad qayim formatiga yaqin emas o tni boshqa tvlardan farqi o'zini kamchiligini so'raydi boshqalar kamchiligini so'ramaydi yutug'ini so'raydi ortiq sultonov qandalik tuzilgungacha siz uchun kim edi hozir kim deb qo'yish uchun sоstaяние kerak emas farosat kerak e'tibor kerak agar kurashsangiz yomon odamga aylanasiz g'iybatchiga aylanasiz ko'rolmayotganga aylanasiz qarib qolganga aylanasiz kechira olasizmi shogirdlar kechib ketyaptiku ustozlardan bevafolik qilib ketyaptiku farzandlar vazifasini qilmay ketyaptiku hamkasblar yoki akalar vazifasini qilmay ketyaptiku yoki ukalar vazifasini qilmay ketyapti bilmavdim nima bilmaysan hamma o'lyapti sani otang o'lmaydi nima bilmaysan sani onang o'lmaydimi hamma o'layotganga men o'zim qo'shia xoinlikni jabrini ko'rganman chaqadi borolmayman ana shularni ichida hamhali xudodan qo'rqmaydiganlar bor begonani qo'lidan gilam olgandan ko'ra farzandni qo'lidan mana bu dastro'molcha olganni qiymati bir o'n barobar baland ekan siz ozgina mana bu yoqqa tur san xalaqit qilyapsan desangiz siz aybdorsiz kesilmaydi bor narsa aytiladi balkim hozir so'karlar sizga ham sizlarga ham va'da beraman so'kinsa ham kechiraman agar siz sayohat qilishni yaxshi ko'rsangiz va ta'tilingizni o'zingiz rejalashtirmoqchi bo'lsangiz aviasals xizmatidan foydalaning aviasals yordamida siz dunyoning istalgan nuqtasiga eng arzon narxdda chiptalarni topishingiz mumkin telefoningizga ilovani yuklab oling yoki saytga tashrif buyurib keng funksional xizmatlar hamda avia chiptalar narxining xilma xilligi bilan tanishib o'zingiz uchun yaxshi variant qidirib toping aviasals tez va arzon sayohat qaysi manzilda bo'lishidan qat'iy nazar o'z ma'nosini yo'qotmagan volidam restoranini tavsiya etamiz aynan qish kunlari issiq taom va issiq harorat bilan yoz kunlari muzdek va yengil havolar bilan sizlarni siylovchi boliydam restoraniga taklif qilamiz eng sara taomlar va albatta mazali ichimliklar tavsiya qilinadi voliydam restoranining manzili algoritm dahasida marhamat qiling voliydam restoranining xizmatlari faqat siz uchun xudoyim fayzi ilohiy ilhom bersin hammaga ma'qul bo'ladigan suhbat bo'lsin assalomu alaykum cho'tk tv kanalini kuzatuvchilari barcha Berçe barchanglar bilan ko'rishib turganimizdan xursandmiz barcha Berçe barchaglarga ko'tarinki ruh va bayramo kayfiyat hamrohligni tilaymiz biz suratga olayotgan manzil bu holidam restorani bizning mehmonimiz ajoyib so'z ustasi aktyor qiziqchi ko'p yillardan beri oyna jahon orqali xalqimiz yaxshi kunlarda sizlarga xizmat qilib kelayotgan va bundan keyin дальше xizmatinglarni qilishga tayyor bo'lgan ajoyib iste'dod egasi demak zokir aka ochildiyev assalomu alaykum deyishdan avval man bir narsani aytib o'taman sizga aka bugun siz bilan bo'ladigan savol javoblarimiz suhbatimiz hech bir joy kesib tashlanmaydi va albatta borligicha taqdim etiladi agar mana shu shartimiz ma'qul bo'lsa menga shart ma'qul deb berasiz kameraga va alaykum assalom <I> deyishdan oldin man sizga bir narsani aytib qo'yishim kerak avval juranalsdan iltimos qilardikki <memory> bizani gapimizni o'sha bersanglar to'lig'icha beringlar ba'zida shunday montaj qilishardiki mana bu yerda gapirgan gapingizni orasidan ozgina olib agar bu yoqda ulab buyoda masalan ustoz haqida gapirganda ustozni hurmat qilib gapirgan bo'lsangiz ana unisini olgandan keyin ustozni mensimay gapirgan bo'lib chiqib qoladida mana shunaqa narsadan qo'rqib уже intervyularga bormay qo'yardikda tabiiyligi juda ham yaxshi bizga ham shu tvni shu tomoni ham ma'qulki shu kesmaganinglar ma'qul demak kesmaslik shartimiz sizga ma'qul yo juda ma'qul o'zimizni vatanimiz o'zbekiston ham o'shalar bilan ham bizni muxlislarbilan ham bemalol mumkin avvalambor mana qayerda bo'lmasin kuzatib turganlar ko'rib turganlarga katta rahmat demoqchiman va assalomu alaykum hamma hammaga qayerda bo'lsanglar ham sog' bo'linglar salomat bo'linglar mana shu nimaiki yaxshi niyatinglar bo'lsa kimdir nevara talabida kimdir o'g'il talabida kimdir qiz talabida kimdir farzand talabida bo'lishi aniq men hamma hammanglarga niyatlaringiz mana shu yangi yilda amalga oh, oshishini tilab qolaman man o'zimni xonadonimga o'zimni oilamga o'g'il qizlarimga navaralarimga nimani tilasam chin yuragimdan sizlarni hamma hammanglarga tilayman man hammanglarni yaxshi ko'raman man odamlarni yaxshi hmm. ko'raman e, birinchisidan boshlab savolimni e, talabim yolg'on gapirmasdan javob berasiz chotki e, tv kanalini ko'rasizmi ko'rmaysizmi ko'rganmisiz yo'qmi chotki tv kanalini ko'rganman ko'rganman hammasini deyolmayman lekin ko'rganman begona emas xabardorman xabardorman e, taxminan aytganimda olti oy xato gapirayotgan bo'lsam to'rt oy avvaldan beri murojaat qilamiz nima xalaqit qildi bizaga ki hmm. kelishingizga ishingizdan boshqa ishimdan boshqa ko'pincha mani rejamga to'g'ri kelmadi taklif qilingan vaqt и boshlanishida to'g'risi man ozgina hayiqdamanda e, man, man o'yladimki bir kutilmagan savollar berib endi mani kechirasiz keyingi paytlarda mana shu şey, internetdagi loyihalar sizlar bilan tanish bo'lmaganligim uchun bu cho'zildi internetdagi ko'pgina loyihalar o'zlarini piarlarini o'ylashadida mehmonni sha'ni e, haqida mehmonni e, taqdiri haqida ikkinchi o'ringa tushib qolyaptida shu savol bizda ham bormi <laughs> shunaqa yo'q shu unchalik emas ekan e, agar ko'p bo'lganda shu tomoni man kelmagan bo'lardim ochiq aytgan bo'lardim keyin kuzatib ko'rsam e, normal savollar normal javoblar haqiqatga yaqin ekan shuning uchun man keldim boshlanishiga to'g'risi qo'rqdim bular hozir o'zlarini ko'rsatish uchun o'zlarini qanaqandir muxlisini e'tiborini tortish uchun shu подписчикlrni hozir zamonaviy til bilan aytganda ko'paytirish uchun qilinadigan savol javoblardan man nima dedi ko'nglim to'lmasdi shuning uchun ikkilangan edim zokir bizani format umuman ahat qayim formatiga yaqin emas chunki biz piarga ishlamaymiz hammanarsa qandoq bor shundoq gaplashamiz o'shaning uchun xavotir olmasdan javob berishingiz mumkin man birinchi savolni shundoq qo'ydimki bugun sizni to'yga niyat qilganman taklif qiladigan odamlar bo'ladi konsertga taklif qiladigan odam bo'ladi bugun siz bilan rasmga tushmoqchi bo'ladi bugun siz bilan sizni dasxatingizni olmoqchi bo'ladi lekin vaqtlar o'tgan sari qarilik davri ham bo'ladi qarab o'tirasiz uyda navaralar bilan boshqalar bilan yoki bo'lmasam kechirasiz tilak sifatida qabul qilmaysizku kasal bo'lishingiz mumkin o'sha siz uchun qo'pol qilib aytganda bir davralarda o'lib qoladigan darajadagi odamlar <laughs> ham yoki muxlislar <laughs> ham kelib sizdan xabar <laughs> olmaydi bizni kasbimiz shunaqaligini his qilib bilib o'rganib kelganmiz o'qish jarayonidan buyog'igacha ham u haqiqatdan siz aytgan gaplarga yuz foiz qo'shilaman komiljon otaniyozov ustoz aytgan ekanlar endi shogirdlardan eshitganimiz agar to'y egalari to'ydan oldingi muomalalarini to'ylari tugagandan keyin ham qilganlarida man tekinga xizmat qilar edim degan ekanlar to'y uch soat to'rt soatda tugaydigan narsa demak to'yni boshlanishiga oyog'igizni tagiga jonivorlarni so'yamiz u qilamiz bu qilamiz ko'rpachalarimiz yangi sizniki davramizni to'g'ri sizniki taomimizni zo'ri sizniki deb olib kelinib uch soat to'rt soatda to'y tugagandan keyin to'yni egasi plastinkani orqasi bo'lib qoladi e'tibor bersangiz to'qson to'qqiz foiz holatda orqasi bo'lib qoladiki haligi kuzatib yuborish ham kamdan kam bo'ladida o'n foiz odam to'ydan keyin san'atkorni kuzatib qo'yishi mumkin buni biz ko'zimiz bilan ko'rib yuribmiz va bunga o'rganib ham ketganmiz endi siz aytyapsizki ko'p yillarni nazarda tutib gapiryapsiz zamon o'zgargan sari qarashlar o'zgarib boraveradi talablar o'zgarib boraveradi bir vaqtlar birov bir tiyinga olmagan san'at o'z o'zidan pikka chiqib ketadi bu san'atda shunaqa ekan boya aytganingizdek san'atkor ham o'sha davrini o'tgandan keyin uzr mana shu telefonimga man suhbatlashaman deborsam bayi alyo assalomu alaykum man yeah, siz bilan sal keyinroq gaplashaman chunki man chotki tvda suhbatlashayotgan edim sizni ha unday bo'lsa siz bilan biron soatdan keyin gaplashamiz suhbatimiz to'xtab qolyaptida maylimi kameralar qarab turibdi hop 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 ho'p man boya ovozsiz rejimga qo'yaman deb qo'ygandim yana yoqiyormanmi bilmayman ishlab ketdi uzr ming bor endi qarang o'sha nufuz o'sha daraja o'sha kechirasiz yana bir gap esimga kelib qoldida mana siz hozir muxlisni bevafolikda ayblab so'rayapsiz mandan muxlisni <muklustik> gapiryapsiz shogirdlar kechikib ketyaptiku ustozlardan bevafolik qilib ketyaptiku ketyapti işte farzandlar yo kechib ketyaptim emas o'sha vazifasini qilmayaptiku farzandlar vazifasini qilmay ketyaptiku hamkasblar yoki akalar yok vazifasini qilmay ketyaptiku yoki ukalar vazifasini qilmay ketyaptiku yuqori qon bosimi va qandli diabet hayotimizga o'z ta'sirini o'tkazadi ularga duchor bo'lgan insonlarga bu muddatsiz hukmdir ular bo'g'imlarga ta'sir qiladi ko'z xiralashish va holsizlikka olib keladi bu esa hayotimiz sifatiga putur yetkazishi mumkin shunday kasalliklar bilan kurashayotgan ko'plab odamlarga avisena lab kompaniyasidan 100% tabiiy laktavita mahsulotini tavsiya qilamiz laktavita mahsuloti qandli diabet va yuqori qon bosimini yaxshilaydi tabiiy laktavita mahsuloti oshqozon osti bezi faoliyatini yaxshilaydi hoziroq yetmish bir kodi bilan ikki yuz yetti sakson besh sakson to'qqiz raqamiga murojaat qilib mutaxassislarimizdan bepul maslahat olgan holda laktavita mahsulotiga buyurtma bering uyingizgacha yetkazib berish mutlaqo bepul xuddi shunga o'xshab tabiiy qabul qilganimiz sabablardan biri shuni ham hisoblayman handalik bergan konsertini man shunaqa odamlarni bilaman bitta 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 qo'yib ikki marta ko'radiganlar bor bo'lgan haligacha man misol uchun и yana bitta narsani aytaman buni xohlasangiz laganbardorlik qilyapti deag xohlasangiz haqiqatni ayting mani fik uzoqqa bormayli bir o'ttiz qirq yildan keyin ham qo'ysa ko'rsa bo'ladigan mavzular eskirmaydigan chiroyli mavzu bo'lga o'sha mavzular oddimligi odamlarga tushunarliligi uchun ham o'sha daraja bo'lgan bugun u daraja emas buni ham tan olishimiz kerak endi o'sha darajani o'rnida kim turibdi sizni qarashingizda agar u andaza bilan o'lchasangiz unaqani man topib olmayman sizga hozir jamoaviy hisobdanmi jamoaviy hisoblardan unaqani topib olmayman chunki bizada bizada televideniyani foydasi bor teatrni foydasi tekkan bizani ijodiy izlanishimizga shu bu degani senzura bo'lgan o'sha qarashlar nimalar bo'lgan shularni foydasi hisobiga bizani e, narsalarimizda siz aytgan toshlar bo'lgan tosh bo'lgan tagida hozir unaqa bo'lmayapti hozir mani nazarimda ko'pchilik e, ijod qilib emas piar qilib nazarga tushishni reytingni ushlab turishni payda bo'lishyapti şey ko'proq va hmm. um, u andaza bilan o'lchasam men hozir ayta olmayman ha? lekin o'zimga yoqadiganlar bor shu kecha kunduzda mana yoshlardan chiqib kelyapti mana uh, mirshakar fayzullayev bor ozod uh, shukrullayev bor stendap bir bir aktyor teatr yo'nalishida man shulardan umid qilyapman chunki bular bilimli ekanligi bilinib turadi biza ham o'sha handalayni asosini bilimga qurishga harakat qilganmiz tushunarli hozir aytib o'tgan mezonlaringizdagi o'lchovlarni nazarda tutib o'tdingiz o'shalarni ichida qahqaha qalpoq sho'rdanak bular yaqin emasmi endi qaqaha qalpoq mana sho'rdanak bizani shogirdlarimiz bizlarni qo'limizdan chiqib ketgan shogirdlar qahqaha ham bizani davomchilarimizda yangilik emas mana biza nima uchun o'sha siz aytgan darajada tan olinib siz aytgan joyga chiqa oldik televizion minatrlar teatri o'z davrini o'tab bo'libgsh paytlarida o'tab bo'lib o'sha andoza o'sha uslub o'z vazifasini o'tab bo'layotgan tugayotgan paytida bizlar chiqdikda ularni aynan qaytarmadik biza hozir yakka yakka ham chiqsak bo'laredi ortiq bilan u ham eplardi men ham eplardim yakka yakka lekin u paytda hojiboy tojiboyev obid asomov mirzabek xolmedov kirib bo'lmasdi abdulla akbarov ko'p edi ular u yo'nalishda lekin ikki aktyor teatri yo'nalishida odam yo'q edi u payt keyin biza shu ikki aktyor yo'nalishini tanladik va shu yo'nalishda ijod qilib keyin demak sahnada chiqishlar qildik ekranda chiqishlar qildik boya aytgan manzilimizga chiqib bora oldik chunki biza o'sha payt yo'q narsani qildik a bular takror <laughs> qaham handalakni takrori bo'lib qoldi sho'rdonak ham takror <laughs> takror <laughs> bo'lsa o'xshash bo'lsa siz aytgan joyga chiqish qiyinroq qaysidir original tomonlari bor o'xshamaydigan tomonlari lekin яркий emas mana bu bugungi kunda har <laughs> xil toshlar <laughs> otilayotgan million jamoasi deysizmi dizayn jamoasi deysizmi bravo deysizmi nimaga ular trendga chiqib ketib qoldi nimaga ularni yo'nalishi yo'q edi bular o'sha institutlar sahnalarida yurishuvdi shundoq bir aql bilan bular katta sahnaga chiqishdi bu odamlarga yangilik bo'ldi shuning uchun mana bizadan keyin shuncha odamlar o'rta miyona yurib yurib mana bular yaqqol ko'zga tushishdi bu mani qarashim shunday hop ortiq sultonov handalak tuzilgungacha siz uchun kim edi hozir kim ortiq sultonov e, handalak tuzilguncha mani kursdoshim edi endi hozir sherigim ham nafasim hmm. o'rtog'im kursdoshingiz hali ham qarashlari o'zgarmagan hech qanaqasiga yo'q qarashlar shu haligi hozir proyekth hozir bir <laughs> proyekt qilmayapmiz hozir nega <laughs> endi hozirgi kunda ortiq samarqandda man toshkentdaman endi yana bir e, yo'lini toparmiz biza yana e, ko'pchilik muxlislarni talab istaklari bilan yana yangi konsert dasturi qilishga uchrashib boshlagndik e, birdaniga mana bu o'sha ko'pchilikka xalaqit qilgan pandemiya bizaga ham xalaqit qildi e, boshlab qo'yganlar reklamaga pul tikib qo'yganlar e, puliga kuyishni boshladi ko'z oldimizda biz уже endi boshlogandik hali reklamaga qo'l urmagan edik keyin sal to'xtab turish kerakligini his qildikda yana u to'xtadi agar bu voqea bo'lmaganda bizni yana bir ikkita konsertimiz bo'lgan bo'lardi shu paytgacha endi mana tinchyapti xudo xohlasa agar mana shundaq yaxshi ketaversa nasib bo'lsa ikki ming yigirma ikkinchi yilda muxlislarimizga bir yangi dastur havola qilamiz bu samimiy gapigiz shunday hop yana bitta savol tug'ilyaptida sizn to'g'rigizda bir ma'lumot bilish uchun yana ham chuqurroq siz o'zinizni qanaqa odam deb bilasiz kechiruvchimi kechiruvchan emasmin man kechiruvchanman eng yaqin odamingiz juda yam yaqin siz taniydigan odam siz uchun xatolikka yo'l qo'ydi juda yam og'ir xatolik kechira olasizmi juda judayam kam holatlarda kechirib bo'lmaydigan nimalar bor turmush o'rtog'iz xiyonat qilsa kechirib bo'lmaydi do'stiz sotsa ham masalan kechirsa bo'ladi allohni roziligi uchun kechirsa bo'ladi juda kam holatlarda kechirmaslik chunki shuncha qilgan gunohlarimizni olloh kechirib turibdi kechiruvchi bandasini yaxshi ko'radi demak umumiy sifatda aytadigan bo'lsak zokir aka man kechruvchi man kechiruvchiman telefoningizni oling qo'lingizga orti sultonovga tering ko'rganmisiz man bilan bo'lgan suhbatni Uh -huh. sizga telefon qilganlarini ko'rganmisiz hozir telefon qilasiz salom alik qilasizda ikki ming yigirma ikkinchi yil konsert qo'yamiz degan gapni ayta olasizmi yo'q <laughs> men aytmayman <laughs> hozir man buni bekor qilayotganim yo'qman zokira aka juda judayam ko'p muxlislar siz haqingizda ular haqida bula, bular bir bula, biri bula, bilan ko'z yuz ko'rmas bo'lib ketgan o'sha şey, intervyudan keyin ham bo'lgan gaplar <laughs> bo'lmasa telefon qilib gaplashdilar va qandilak guruhini qayta tiklanishiga qasddan qolayotganlar bor shuning uchun hozir telefon qilsangizda shu masalani gapirsangiz muxlislar ko'rsa bizda o'sha aytgan gap kesilmaydi bor narsa aytiladi balkim hozir so'karlar mobodo bular ularni yoki ular bularni e nima qilyaps balkim umuman boshqacha fikrlarini ovozlarini to'g'ridan to'g'ri tera eshitamiz hozir telefonga salom salomalik qilib ikki ming yigirma ikkinchi yil birga konsert qo'yamiz muxlis so'rayotgan ekan deydlila ularni munosabatlarini eshitamiz man sizga ham sizlarga ham va'da beraman so'kinsa ham kechiraman man oldindan qoyil oldindan qani qilib ko'ramiz o'rtoqlar man sizlar uchun sizlar yaxshi ko'rgan handalakni birga bo'lishini man ham sizlardan kam xohlamayman to'g'risi hozir zokir akam o'zlari ortiq akam o'zlari bang'illatib ijod qilib yotibdilar o'ziga yarasha ijodlari to'g'ri lekin handalak bu yoraman alyo ortiq yaxshimisan man zokirman boshqa tinchmisan kayfiyatlaring ahşımı. yaxshimi ishlaring yaxshimi bo'lad bo'ladi xudoga shukur sekinha halii chotki tvga kelib ketgan ekan desam mani ham chaqirishuvdi shu yerdaman suhbatlashyapmiz şey mana abduvasid sanga salom aytyaptilar mana ko'pchilik tomoshabinlar talab qilyapti ekan juda ko'pchilik iltimos qilyapti ekan handalak konsert qo'yadimi yo'qmi birgalashib deyapti ekan man aytdim ikki ming yigirma ikkinchi yilda agar tinchlik bo'lib tursa pandemiya boshqatdan agar bizani tiqib qoy o'chib qoldi o'rtoqlarshubha paydo bo'ldi eshitmadilar mana o'zi chiqyapti oling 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 alo ha man hman ana abduvasid sanga salom aytyaptilar ha ko'pchilik 'andalakchilar birgalashib konsert qo'yishadimi yo'qmi deyishyapti ekan man va'da beriyuorapman ikki ming yigirma ikkinchi yilda xudo xohlasa beramiz konsert nasib bo'lsa agar tinchlik bo'lib tursa mana shu pandemiya qaytalamasa tinchib ketsak deyapman va'da beryapman qani telefon qiling qani deyapti shunga san nima deysan har qanday yaxshi xayrli ish ushu qilingan va'da ana <spaconemora> xayrli deb hisoblayman endi bosqondi ham seni ham xabaring bor meni ozgina hozir samarqand singali shahar bo'lyapti boshqa boshqa bo'lyapti katta katta tadbirlar bo'lyapti samarqandda keyin agar shunaqangi bir muxlislarimizni ishtirokidan kelib chiqib shunaqa bir konsel qilish kerak bo'lsa biz oqshom uxlamay bo'lsa ham qilishga tayyormiz e gap yo'q gap yo'q gap yo'q yo'qabizni salomimizni aytding bos biz endi samarqandda juda katta ishlar qilyapmiz endi chotga keib bir kun bir samarqandga kelish kerak bu yangiliklarni ko'rish uchun bo'ldi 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 nasib qilsa bir yangi kelsalaringiz qurilishlar masalasida hozir bi besh million turistni qabul qilgan turistik shahar quryapmiz e xayrli bo'lsin xayrli bo'lsin bo'lsinbunaqan yangiliklarimiz ko'p endi bir kelasiz nasib bo'lsa yangi yillar o'tsa bir vaqt vaqman aytaman kelasiz xudo xohlaa muxlislarham a orqali ko'radi bu sizga hozir aytgan gapim bu mingtadan bitta gap bunaqangi mingta yanimiz bor samarqandda bo'pti ho'p tushunarli munosabatinglar unday emasligini tomoshabinlarimizham ko'rishdi uch yuztadan to'rt yuztan oshiq savollar kelgan aksariyat shu savol qo'yilgan ochiqlasinlar deyishyapti demakki bir sirli narsa bord mana bitta bitta proyektda yonma yon ko'rishmagandan keyin bunaqa savol tug'ilishi shubhasiz tug'ilishi mumkin nima sabab hech qayerdan ochmagan shu deyishyapti bu yerda sirli sabab yo'q munosabat buzilmagan nimaga ajrashgan hech kim mana bunaqa qilib telefon qiling qani bu degani yo'qda bizlaga gapimizni aytganmiz gapimizni gapimizni aytganmiz yo'q hammasi yaxshi desak ham ular yaxshi deyishgan tomoshabinga farqi yo'q ekanda baribir shubhalanadiganlar bo'lar ekanda nima deysiz ho'p nogir dunyodagi eng qo'rqadigan narsangiz nima eng qo'rqadigan narsalarim xudodan qo'rqmaydigan odamlardan qo'rqaman man sabab dunyoda u xudodan qo'rqmaydi keyin mandan ham qo'rqmaydida keyin u xudodan qo'rqadigan odamlar bilan bemalol nimalarni misol qilib ko'rsatasiz xudodan qo'rqmaydiganlar deb xudodan qo'rqmaydiganlar deb birovni haqqini bemalol yeydiganlardan birovga bemalol tuhmat qiladiganlardan sizni sha'ningizga bemalol gapiraveradiganlardan mana sizlarda ham bor alavi fikr bildiradiganlar hmm. ana shularni ichida ham şey xudodan qo'rqmaydiganlar bor xohlagan gapini yozadi hmm. u mumkinmasku birovni dilini og'ritish mumkin emasku masalan negativ yozadiganlar bor ular tug'ma negativchi ular ko'pi negativni ham yozsa bo'ladi so'kinsa ham bo'ladi hammasini qilsa bo'ladi yaxshi so'zlar bilan yaxshi formatda aytsa bo'ladida man sizni yoqtirmaymanmi shu cho'tki tuinizni Şimdi, ey ko'rinma ko'zimga chotki tiving manga yoqmayapti deyilmaydida sani ko'rsam palonga o'xshaysan chironga o'xshaysan deyilmaydida de? ukam yaxshi gap bilan aytsa bo'ladida mana palon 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 narsalar manga yoqadi sen ham shulardan bir haligi o'rnak olsang bo'lmaydimi ukam palonchaga uchrashgin senga ustozlik qilsa ishing rosa ham zo'r bo'lib ketadi deb mana bunaqasiga ham aytsa bo'ladida o'sha narsani u o'sha negativchilar ataylabdan qilayotganligi ataylabdan boyagini asabiga o'ynash uchun gapirayotganligi bilinib turadida hasad bilinib turadi o'shalarga qarshiman rahmatli obid akam ham aytadilarki o'qimanglar nimani derdilar kommentariyalarni o'qimanglar dedilar man o'qimayman chunki u yerda normalni haligilar yozmaydi u yerdaнеr ham bor o'shalar sizlarni ikkilantirib qo'yadi ijod qilolmay qolasizlar degan gapni aytardilar shu gaplarni endi endi tushunyapmanda o'shalardan xafa bo'lib qolaman bular xudodan qo'rqmaydimi nimaga bunday to'g'ridan to'g'ri bitta haqqi bor ko'rmaslikka sizni yoqtirmaydimi ko'rmaslikka haqqi bor fikr bo'lsa ham bildirishga haqqi bor lekin haddidan oshishga haqqi yo'q ho'p zokir aka sizni ijodingizda yoki dan o'g'irlanganlari ko'pmi sizdan yoki siz o'g'irlaganlaringiz ko'pmi mandan o'g'irlanganlari ko'p masalan endi o'zbekchilikda aytilmaydi b latiagiz ayting noii qaysini latifamni yo'q mavzularim o'g'irlangan sal boshqacha qilingan do'konda desam restoranda deb aytiladi bu hamkasblarimiz tomonidan bizadan keyin chiqqanlarda ham bor bizadan mashhur san'atkorlarda ham bor olinganlari uni man bilaman soha vakillari biladi <laughs> aytganmisiz o'ziga shu sohani vakillari yo'q aytmaganman o'zi biladida o'zi biladi uni aytish bu narsa shunaqangi holatdaki hozir vaziyat shunaqaki agar aytsangiz g'iybatchi bo'lib qolasiz ko'rolmaydigan bo'lib qolasiz latifani egasi yo'q deb aytadi sizga bu mavzuni bitta siz aytganmisiz deydi yaxshi gap ololmaysiz javob shunaqami <laughs> o'zi latifani to'g'risi bo'lmaydimi shunaqami endi latifaniki bo'lmasligi mumkin mavzuniki bo'ladi avval avval bu narsaga qattiq e'tibor qilinardi keyingi sakkiz yil o'n yil ichida e'tibor qilinmayapti man bitta so'zni olib ishlatganim uchun obid akam qo'ng'iroq qilib mana bu so'zni ishlatyapsan ekan uni ishlatma man ishlatganman ishlatyapman so'zni deb telefon qilganlar bitta so'zga bitta so'zga butun mavzuni shundoq buyoqdan olib buyoqqa moshinada desangiz avtobusda mana shunaqa o'zgartirib qilinyapti man endi yani, претензия bildirmaganman shu paytgacha ham bundan keyin ham bildirmayman raykingga ham aytishgan yani, ekan sizni latifalarigizni yani, boshqalar aytyapti desa ha aytaversin man boshqa topaman degan ekan boshqa yo'li yo'q agar kurashsangiz yomon odamga aylanasiz g'iybatchiga aylanasiz ko'rolmayotganga aylanasiz qarib qolganga aylanasiz shunin uchun kurashilmagani yaxshi hozirgi bergan savolim uchun javobingiz shu endi shu boshqa javob yo'q man sizga shunaqa savol berdimki siz o'g'irlaganlaringizmi yoki boshqalar sizdan o'g'irlagani ko'pmi desam boshqalar mendan o'g'irlagani ko'p dedingiz va tahlil qiib berdingiz demak buyoq tarafi ham yo'q emas siz ham kimdandir o'g'irlagansiz to'g'rimi endi o'g'irlagan degani egasidan so'ramay olingan narsa o'g'irlangan deyiladida endi agar yaxshi ma'noda ilhomlanish ma'nosida bo'lsa manda demak olingan narsa bor kimdandir ilhom man Uh, rahmatli rustam qizi hamraqulovdan o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist marhum rustam qizi hamraqulovni ko'p eshitganman ko'p eshitganingizdan keyin xohlasangiz xohlamasangiz uh, u odamdan ilhomlanasiz mavzusidan ohang gapirish ohanglaridan intonatsiyalari o'tadi o'z o'zidan sizda qobiliyat bo'lsa o'shani eng yuquvchan narsa bu talant deyilganda yuqadi shu odamni ko'p eshitaversangiz yuqadi shundi o'zimga yuqtirgan tomonlarim bo'lgan birovdan sizni tilingizda o'g'irlamayditgan san'atkor yo'q o'g'irlaganini aytmaydotgan san'atkor bor mana shunaqa desak to'g'ri bo'ladi sizni ko'rganmi sizdan oladi o'zi xohlasa yo xohlamasa oladi mana bizani ko'rgan yoshlar albatta bizadan oladi nafaqat <iong> qiziqchilik <Ripleyi> sohasida boshqa boshqa masalan radio boshlovchi bo'ladimi tele boshlovchi bo'ladimi boshqa bo'ladimi sizni ko'rgandan keyin <Pokémon> nimangiznidir albatta eplaganini oladi agar olmayman degan odam yolg'onchi odam hop qarang bitta sahna bor handalakda siz bilan oa o'ynaganlar o slaman nomi nimaligi bilmayman haligi ikkita chol kampir to'g'risida gaplashadi kampirn topib ber deydiyu sladnizmih zamonaviy chollar ha hozir hoziryo' bluetoothda gaplashyaman o'sha o'sha mavzu qayerdan olingan man buni biroz joa degan shubha yo'q boshqa boshqaaytmyapman qiziqishga so'rayapman o'sha sahnani bunyod bo'lishi qanaqa qilib kelgan manga ham yoqadigan sahna o'sha u sahna shaxsan mani ssenariyim zo'r chiqqan mani ssenariyim shu <laughs> o'z o'zidan zamonaviy gaplarni yoshi ulug' boboylarni obrazini o'zimcha aytib xirgoy ay qilib yurardim qiliqlarni qilib kılık. ozgina shu sahnada e. qilib bering tomoshabinlar chun sog'ingan odamlar malako qaymoq sut keldi deb chiqardim uh. keyin ortiq erkak kishiga sut kelganini birinchi eshitishim assalomu alaykum ota deb chiqib kelar edi n ancha vaqtdan beri o'ynaganmiz so'zini ketma ket o'sha ovozni esladi hozir o'sha paytda o'zbekistonda bo'lib bugun moskvadadir balkim yevropadadir o'shalar eslaydida o'shaning uchun ozgina guzok so'raganim o'shanga o'shanda bitta yumor bor edi ortiqni tez tez choy yoki suv ichib turadigan odati bor edida sumkada boboy bo'lib su deb suvlar solingan baкaлешkalar bilan chiqib kelardimda keyin ortiq o'sha suvmi choymi nima bo'lsa bir ikki kunp ichadida u mandan ko'p gapiradida sahnada keyin man chiqib kelaman tomog'i qurib turgan bo'ladi keyin bir joyida bitta yumor qilgan edik yarim bakalashka suvni oladida iye otaxon adashib suvni ko'tarib kelibsizmi desa iye sut aralashtirish esimdan chiqib ketibdi degan yumor bo'lardi keyin ha deb suvni ichar edi boshqaqa qilardi bir kun bir yumor kelib qoldi ortiqni xabari yo'q yana mani kutyapti sahnada shunday ko'rishgan joyimizda man sovuq choy olib yuraman choy u ham damlama haligi shifokorlar aytgan damlama qilib olganman ichib yuraman yr lekin бakaлешhкada edi sumkaga uni ham soldim keyin ortiq hozir ichadim bir yumib o'ylab qo'ydim ichsa dedimda keyin malako qaymoq deb chiqdim ye keling ota dedi darrov sumkani kavlaydi u ichishga narsa oqtaradi ichidan qarasa choy turibdi mani qo'limda choyni ko'rgan shunday oldida mandan so'ramasdan tomoshabinni oldida ichdi boyagini e ichdingizmi dedim ha dedi u choyingiz ozroq achib qolgan ekan deydi dori giyohda u yerda choy emasda u dedim birdan o'zgardi nima edi dedi kampirni analizi edi endi kutilmagan holat edi orti ui ssenariyda yo'q edi yo'q u ham kutilmagan bo'lgandan keyin mimika ham juda haqiqiy chiqar ekanmi konsertimiz to'xtab qoldi ishonsangiz to'xtab qoldi odamlar qarsak cholib baqiryapti kulyapti bir ikki daqiqa o'zi ortiq ham bu yoqqa abdullah <laughs> ei bu yoqqa o'tdi o'tdi qa o'timan keyin kein man buyog'iga oqlash <laughs> uchun ham gap ala qilib qo'yganman lekin u bilmaydida endi oqlanmaydi bu gap ketib bo'ldi deyaptida abulah ekansan bu narsa dedi odama kulib yotibdi bir yarim ikki minut faqat qarsak csolib gapirgani qo'ymayapti odam keyin man aytdim hazillashdim dedim keyin qon keldi ha nima edi dedi man doktor giyoh dori yozib beruvdi shu choy damlamay ichib yuraman yurgan yo'limga ha aytdim o'xshamadi deb keyin daльsшe davom etib ketganmiz shunaqa syюрпризlar qilib turardik bugungi daraja bugungigacha bo'lgan obro' e'tibor bugun ko'chada kimdir ko'rsa tanishligi bu hammasi ijod mehnati mahsuli ota onasiga qaysi qilgan yaxshiligi uchun bunaqa daraja berilganligi bu ehtimoli bor ya shaxsan o'zingizni ota onangizga qaysi qilib bergan yaxshi ishingiz uchun bugun alloh sizga mana shunaqa martaba bergan deb o'ylaysiz shuni ham aloqasi bormi yo'q bu mani omadim deb bilasizmi mani omadim shu ota onalarim duo qilmasa kelishi dargumon edi shu ota onalarni duosi bilan hamma narsa mani bitta qilgan aqlli <laughs> ishim mana shu institutni bitirib qo'limdan ish kela boshlagandan keyin pul topa boshlaganimga o'n besh yigirma yillar bo'lib qoldi oz oz topa boshlanganga keyinroq normalni topiladigan paytlar bo'ldi qo'limga yo'l kiram yetadigan va bir sovg'a olishga pulim yetadigan bo'lgandan faqat mani shiorim otamni onamni duolarini olish bo'lgan buni o'zlari ham to olamdan o'tgunlaricha duo qilib ketishgan buni yon atrof qo'ni qo'shni ham tasdiqlaydi qarindosh urug'lar ham tasdiqlaydi faqat shularni duosini olish bilan shug'ullanganman mani baxtimga turmush o'rtog'im ham xuddi shunaqa shu ota onalarni duosiga boshqa narsani almashtirmaymizda faqat duo olishga allohimga behisob shukur mana shu narsani ko'nglimizga solganiga biza kattaroq boylik topgandan ko'ra duo olsak ko'proq xursand bo'ladigan man chin ko'ngildan aytyapman ua mana shunaqangi oilamiz shunaqa mani o'zim ham xuddi shunaqa duolarni olish bo'lgan shiorim keyin bu to'g'ri bo'lar ekan yaxshi bo'lar ekanki ular olamdan o'tgandan keyin odam ko'p ali qilmas ekan alam qilmas ekan odamga agar xizmat baholi qudrat xizmat qilib qolsangiz odamga alam qilmas ekan ota onalarga taskin beradi ha taskin bo'lar ekan shu ba'zida ko'rasiz anga qoldim degan gapi bor odamlar odamar anga qolmiz bilmavdim nima bilmaysan hamma o'lyapti sani otang o'lmaydimi nimaga bilmaysan sani onang o'lmaydimi hamma o'layotganigi mana shu gaplar mani asabimni qo'zg'aydida nimaga bilmaysan bilasan состояние qilib olay deydi сотояние qarab o'tiraman ota ona состояние bordir bir juft paypoqni olib borib mana bu sizga hozir qo'limdan kelgani shu bo'ldi onajonim man sizni yaxshi ko'raman yaxshiyam siz bor ekansiz mani dunyoga keltirdingiz otajon rahmat sizlarga deb qo'yish uchun состояниa kerak emas farosat kerak e'tibor kerak shu mani eng katta yutug'im shu ularni duolarini olish bo'lgan mana hozir agar biron narsaga siz aytgan biron narsaga erishgan bo'lsam shularni duosi bilan bo'lgan man ba'zida o'ylab qolaman mani bu xatti harakatimga mani bu qobiliyatimga sharoit bunchalik bo'lmasligi kerak edi manga deb o'ylaymanda bi ellik foiz bo'lishi kerak edi qirq foiz bo'lishi edi hozirgi berilgan narsa manga qiladigan harakatimdan ko'ra bor qobiliyatimdan ko'ra ziyodligini sezamanda shu qayerdan shu shularni duosidan deb bilamanda man shularni duo qilganligi uchun biza mana shunaqa yaxshi yashayapmiz bekamko'z yashayapmiz shu deb bilaman boshqa sabab yo'q ota onangizni birinchi marta aynan zokirdan xursand bo'lganlarini eslang birinchisini u esdan chiqmaydi u hech qachon birinchi o'g'il bo'lib tug'ilganimga xursand bo'lgan bo'lsalar kerak tushunarli to'g'ri albatta hazil qilib boshlayapman gapimni birinchi xursand bo'lganliklari birinchi xursand bo'lganliklari voy bunday olib qarasangiz otani onani xursand qilish yomon osonda arzimagan narsa bilan ham xursand qilsangiz bo'ladida uchun imkon qadar oldinrog'ini eslashga harakat qilyapman masalan dadamni xursand qilganligim bittasi esimga keldi o'sha institutdan borib o'sha teatrda ishlab yurgan paytlarimda teatrni beradigan oyligini bilasiz o'sha yo'l kirangizga yetmaydi agar tushlik qiladigan bo'lsangiz qarz bo'lasiz shunaqa oylikda yashab yurgan paytlarimizda boya aytganimdek qo'limga pul tushib qolganda hayit bayramiga dadamga do'ppi oldim do'ppi borib qishloqqa shu boshingiz omon bo'lsin deb do'ppi kiygizdimda dadam unaqa xursand ko'rmagan dida juda xursand bo'lganlar endi farzandni qo'lidan bir dastro'molchani olish ham bir boshqa narsa ekanda begonani qo'lidan gilam olgandan ko'ra farzandni qo'lidan mana bu dastro'molcha olganni qiymati bir o'n barobar baland ekanc man shu narsani sezdim bu dadamga endi bundan oldin ham bo'lgandir lekin esimga kelgani shu bo'ldi hozir lekin onamni xursand qilish oson edi onamni xursand qilish oson edi besh olib kelsangiz ham xursand bo'lardilar maktabdan yoki eslayman maktab davridamidi bir paypoq sovg'a qilganman bir qiziq qiziq holat paydo bo'lgan va ey san u pulni sanga yeyish uchun berilgan edi san nimaga olib kelding deb ham koyigan ham bu bizani o'ylaydi bu deb yonilaridagilarga gapirganlari esimga manda shunaqa bir holat hozir kichkina o'g'limda shunaqa holat bor mana shunaqa o'xshab ketayotgan tomonlari bor keraksiz sovg'alar oladi keraksiz emas sendan umidvor emas lekin sovg'a oladida u ham aytyaptiqaytyapti ha qaytyaptida u masalan yeyishingga taksiga yo boshqa narsalarga deyilgan pulni ikrom qilib nimadir bitta sovg'a bilan keladida u manga emas opalariga ham qilar ekanda opalari o'sha aytganingizdek qaytar ekan bolangiz kelganda onangiz keladilarmi ko'zingizni oldiga sovg'a bilan onalarni aytganingizdek xursand qilish oson juda oson yana bitta narsa bor zokir aka buni ham tan olamiz onani yig'lashi ham borda onani yig'lashi xursandchilikdan ham bo'ladi to'ppa to'g'ri xafagarchilikdan ham bo'ladida to'g'ri siz uchun birinchi nimadan bo'lsa ham yig'laganlarni eslay olasizmi balkim xursandchilikdandir <laughs> balkim birinchi konsertinizdandir balkim ko'rgani kelganingizdan nimadan bo'lishidan qat'iy nazar yosh bilan qarshi olganlarmi sizni man bitta narsani aytay sizga e, mani maktab bitirganda o'n yetti yosh bo'lamanmi o'n yettimi o'n sakkiz yoshda maktabni bitirgan bo'lsak sakson sakkizinchi yili mani onam toshkentga o'qishga kuzatayotganlarida dadam moshinaga o'tqizib olib ketishlaridan oldin xayrlashishga yig'lab kuzatuvdilar qaytib kelsam ham bitta yig'lab kutib oladilar oxirgi mana olamdan e, o'tganlariga endi bir yildan oshyapti oxirgi paytgacha ham kuzatishlarida yig'lab kuzatadilar toshkentga kutganlarida yig'lab kutib oladilar oxirigacha ham bir xil shunaqa bo'ldi sababini bilmayman lekin keyin o'sha ketganimizda ham biroz o'n daqiqa yigirma daqiqa o'sha pakar holatda bo'lar ekanlarda keyin chalg'ib ketar ekanlar endi uydagilarni aytishlariga qaraganda nima uchundir shu nechi yil davomida faqat yig'lab kuzatganlar nima uchunligini onalar bilishadi man bilmayman bir hodisani esga tushirdingiz o'sha o'zlarini aybdor his qilgan <imitation> nimalari yaqin yaqingacha ham o'sha eslab nima qilib uzr so'rab qo'yardilar mana qor tomlarga qolgandan keyin keyin quyosh chiqqandan keyin tarnovdan suv oqishni boshlaydi hl qor erib uni qishloqni ayollari chelak tog'ora shunaqa narsa qo'yib kir yuvishga tushib ketishadi chunki o'sha suvda kir yaxshi ketar ekan yomg'irni suvida qorni suvida onam kir yuvyaptilar nimada o'sha suvlardan olib birov isitib beryapti yuvyaptilarda man endi maktabga o'qimasam kerak u payti shu o'g'limni qiliqlari o'xshab ketadi bitta chelakni boshimga kiyib oldimda tagida tursangiz juda jaranglabi chelakni ichida bir ovoz paydo bo'ladida o'sha payt san'atga qiziqish bo'lgan ekan o'hapaytjaranglab shuni jaranglashiga qiziqib borib o'sha tarnovni tagiga turganmanda chakara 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 chakar chelakni ustidan yoqqan buyoqdan turib qoch suv suvta ustingni loy qilding qoch deganlar keyin boyagini haligisi bilan eshitmaganman eshitsam ham onalarni kechiruvchanligini his qilgan holda bola erkalik kıl, qilib aytganini qilavermaydi tezlikka qochmaganmanda yana aytganlar ikki uch aytganlar balki to'rt aytganlar men eshitmaganman endi jahllari chiqqan ustim shalabbo bo'lib ketgan buyolar loy suv chakara chakaraga biz ish qilyamiz keldilarda oxiri chelakni shundan boshimdan olib sanga qoch dedim deb bundoq nima qiluvdilar man qochaman deb chilakni yo'liga o'zim kallamni qo'yib mana shu yerdan chelakni qirrasi tegdida shu bolani boshida tuxum sinadiyu bizdan mana shunaqa qon ketdida chelakni qirrasi tegdi unaqa vahima emas lekin qon ketdi man qochib ketdim endi ko'ribdilarda qon kan, chiqqanini endi shu o'zlarini kechirolmaydilar voy to'xta unga qara bog'lashdi boshqa yaxshi qilishdi lekin sochni oldirsa shu chiziq bor ekan hozir ham sochni olgan paytda shunga hozirgacha ham uzr uzur so'rabqo'yadilarda o'shanda bilmay sani shunaqa qilguvdim deb ular o'lguncha eslariga kelganda kechirasanda bolam deb qo'yardilar qarang yoshligingizdagi narsani esladiz hozir man eslashni boshlaganingizda bitta narsa esimga tushdi oddiy diskda moshinaga qo'yib bitta disk eshitib ashula kelguncha du du yig'i keldi manga shaxsan qaysi narsani eslab hozir eslaganingizdan eslayman botir qodirov eshitgansiz ona to'g'risidai qo'shiqlarini o'sha yerdagi holatni aytib berganlar <laughs> esingizda bo'lsa sahnaga oyog'imni qo'ydim deganimda onam dunyodan o'tganini eshitdim dedilar o'sha narsani aytib berganda botir qodirov ko'rgandek tasavvur qildida odam shu holatni mana o'ziz aytdingiz hozir bir yil bo'ldi dedingiz shunaqa erkalab shunaqa avaylab siz bilan man bilmaydigan paytlarimizda ham bizga qarashganda aqlimiz yetmagan paytda ham onalarimizda endi shunaqa katta qilib kichkina shiringina zokirchanni katta qilganlaridan keyin noixtiyoriy holatda boshlari yorilganda qanaqa yonib ketganlarini aytib beryapsizda hmm. mana shunaqa narsalarni boshidan o'tkazgan onadadan shunaqa xabarn eshitgan holatda zokira aka qaysi ahvolda edilar qanaqa qilib yashab o'ta oldingiz osha narsani enda buni boya aytganimdek bir kunemas bir kun otani yo onani berishingiz endi bu tabiiy meros biza ham endi yosh bola emasmiz shunga o'zimizni sozlaymiz uni ustiga uch yil bemor yotdilar bo'lishi mumkin edi aziyat chekdilar ancha muncha to'g'ri odam bir shok holatga tushadi shok holatga tushdik baribir erkak kishi o'zingizni qo'lga olishingiz kerak singillarga dalda bo'lishingiz kerak ukalarga dalda bo'lishingiz kerak mulohazali bo'lishingiz kerak erkak kishisiz erkak yig'laydi baribir ichida yig'laydi o'zimni tayyorlab yurganman o'zimni tayyorlab yurganman mana shunaqa xabar bo'ladi qaysi bir kuni ishqilib mandan uyoqqa xabar borib qolmasin onalar man shu narsadan qo'rqardimda shu onamni o'tganlarini eshitmasam otamni o'tganlarini eshitmasam degan narsa bo'lardida yo o'tirishga ular mani o'tganimni eshitishi kerak undan ham og'ir bo'ladiyu ularga degan narsa bo'lardida hayolimdan o'tar edi keyin o'rtoqlarim ham aytib turardi man qanaqab chidayman ekin shu xabarga dedim oxiri eshitdim odam chidar ekan eshitgandan keyin boshga tushgandan keyin baribir xudo shunga yarasha bir nima berar ekan iroda berar ekan degan gaplarni ham eshitib yurardik keyin o'shalardan ta'sirlanib keyin onasini yo'qotganlar voy onang tirikmi ha borib oyoqlarini tagiga yotib oley boshqasi bekor degan gaplarni eshitardikda endi jud yuz foiz his qilmasak ham ellik oltmish foiz his qilardikda keyin o'sha boyagi duolarini olish shior bo'lib qolgan edi deganim mana yani shunaqa gaplarni ta'siridada onasini yo'qotganlar otasini yo'qotganlarni gapidan ta'sirlangan holda o'shalardan xulosa qilgan holda o'sha shiorimiz ularni duosini olish bo'lgan demoqchimanki to'g'ri o'sha shok holatiga umuman tushmagan holatingizga tushar ekansizu lekin agar boya aytganday nimadir xatti harakatlarni shu qo'lingizdan kelgancha harakat qilib qo'ygan bo'lsangiz ozroq dalda bo'lar ekan yani. shu qilgan yani narsalaringiz ha albatta albatta bu bizani ko'rib turgan yoshlarga bir ota onasi borlarga haligi bir ozroq dars bo'lsin degan ma'noda aytib qo'yyanman shu ota onani borida qo'ldan kelgancha qo'ldan kelgancha ota onalar hech qachon so'ramaydi sizlardan yoki mana bu yyim og'riyapti ham demaydi manga mana bu narsa kerak ham demaydi ota ona sizni xarajat qilishingizni xohlamaydi uh, siz xarajat qilib ozgina uh, mehribonlik qilgan paytingizda turmush o'rtog'ingiz sizga nimadir yoqmaydigan gap gapirib oralaringda bir to'polon bo'lmasligini xohlab xohlagan narsasini ham hech qachon aytmaydi ota ona siz ota onani nima kerakligini siz bilishingiz kerak ular aytmasligi kerak siz fahm farosat bilan bilishingiz kerak shu narsani esdan chiqarmaslik kerak sizni hech narsa olib bormasangiz ham yonida o'tirishingiz ota onalarni oldiga begona odam qo'y so'yib ziyofat berishidan ko'ra ustunroq ota ona uchun shuni aytib qo'ymoqchiman ota onani borida qadrlanglar keyin pushaymon qilmay и qaytadi ham shu bolalaringni tushunarli ho'p zokira aka ota ona temasida gaplashganligimizni asosiy sababi rostdan man bugun aksariyat balkim shunaqa joylarda yurgandirman bu ham ollohni taqdiri aksariyat ota onasiga u darajada e'tibor bermayotgan yigit qizlarni ko'rayotganim uchun siz bugun kim uchundir eng zo'r insonsiz siz bugun kim uchundir taniqli insonsiz insonsizda siz gapiraotgan gaplaringizga ishonishadi shu nuqtai nazardan man sizga bergan savollarimdan asosiy maqsad ko'pchilik negativchilar yozadi ota onani gapirib yig'latmoqchi bo'ldim unaqa niyatim yo'q maqsadim niyatim zokir akamni qaysidir qilgan yani bir nechtadir balkim balkim bir dunyoda qilgan yani yaxshiligidan bugun harakatga tushsin o'sha nobob farzand degan maqsad faqat shuning hmm. uchun bu mavzuga keldim e, keyingi savolim e, zokir akani hayotida eng yaxshi yaxshilikni eng so'zini e'tiborga oling eng yaxshi yaxshilikni keltirgan odam kim va eng og'ir zararni keltirgan odam kim va nima sabab eng desangiz odam o'ylanib qoladida eng undan ham engrog'i bormikin en siz uchun engi bo'ladiyu mana shu narsa bo'lganda man juda xursand bo'lganman mana shu odam tomonidan qilingan shu narsa lekin mana bu narsa bo'lganda mani yomon qalbim og'rilgan lekin sababi mana bunaqa bo'lgan ayta olasizmi mani uchun eng yaxshi o'sha siz aytgan harakatni amalga oshirgan odam otam bo'ladilar otam sababi e, man shu yo'nalishni tanlaganimda sababchisi boya aytgan ustoz rahmatli o'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist rustam hamroqulovni o'sha audio kastalarini eshitib eshitib man shu yo'nalishga qiziqib qolganman lekin bu yo'lda ijod qilaman deb o'ylamaganman boshlanishida işte. lekin hajviy she'rlarni yodlab olib latifalarni yodlab olib yurgan yo'limda aytib yurib bolalarga aytib keyin uni eshitib qolib maktab sahnasiga chiqarishgan maktabdan qo'shnilari to'ylariga chiqarib mikrofon berishgan o'shalarni yana xuddi o'shanday qilib aytib berganman rosa taqlid qilib aytganman ustoz rustam hamroqulovga taqlid qilib aytganman ovozlarini nimalarini xuddi o'shanday yodlab olasizda uni keyin qishlog'imizdagilar dadamga yetkazgan o'zim aytolmas edim man shu yo'nalishda ijod qilmoqchiman shu yo'nalishda ketmoqchiman shu yo'nalishdagi o'qishga olib boring mani shu o'qishga qo'ying ruxsat bering deyishga o'zim aytolmas edim chunki bizani avlod ajdodimizda bunaqa san'at sohasida hech kim yoki yon atrofimizda san'atga qo'l urib tanilgan odam bo'lmaganda ay shunga aytishga tortinib uyalib yurganmanda dadamga o'sha qo'ni qo'shnilar bir do'sanboy tog'amiz bor ustoz deb aytamiz shu kishi boshchiligida shular dadamdan ruxsat olishgan shu yo'lga ketishimga keyin dadam bitta shart qo'yganlarki o'sha tog'amiz uylanish to'yida sani to'ying imtihon bo'ladi bo'lmasa shunga bitta ko'ray deganlar chunki otam bor to'ylarda man chiqish qilmaganman birovlardan eshitgan eshitganda tortinish gapiraolmaganmanda o'sha uyalish tortinish qo'rquv ham bo'lganmi xullas aytganlar mana shu imtihondan o'tsa navbat beramiz o'n besh minut shundan o'tsa yoqsa hammaga keyin mayli man ruxsat beraman deganlar keyin biz tayyorgarlik ko'rishni boshlaganmiz o'sha latifalarga nimalarga qishlog'imizni aholisini o'sha odamlarni ismlarini qo'yib kim nima ish qiladi hamma biladiyu qishloqda shularni ismlarini qo'yib nana qilib endi shu xudo fayz berib judayam bir chiroyli chiqish bo'lgan o'tkaz ha o'n besh minut yigirma minut shunaqa chiqish bo'lgan va dadamga ma'qul bo'lgan kulganlar nima qilganlar boyagilar endi ruxsat bering ob deb turib shular manga ruxsat olib berishgan dadamdan eng yaxshi yaxshilik shu ruxsat berganlari bo'lgan agar u kishiga ruxsat bermaganlarida man bu yo'nalishga yaqinlasha olmasdim demak eng so'ziga loyiq yaxshilik mana shu ha endi demak hayotimga qattiq ta'sir qilganda bu aksi aksini bilmadim topolmayapman nima eng eng sizga zarar keltirgan yomon xabardir u balki yomon narsadir va e, kim tomonidan nima sababdan endi yomon xabar deganda shu uh, onani olamdan o'tganini haqidagi xabardan yomon xabar bo'lmasa kerak agar xabar deydigan <laughs> bo'lsangiz holatchi eng yomon holat institutda bo'lgan hmm. institutga imtihon topshirib top, chiqib yiqilding degan xabar berishgan o'tding o'tolmading yiqilding degan xabar berishgan ko'zidan tirqirab yosh kelib endi shu besh minut o'n minut ham bo'lmagan bu xabar shunaqa xabar shunaqa yomon ta'sir qilgan bir joyda turolmayapman yig'lab kosmonavtlar prospekti metrosiga qarab ketyapman уже orqadan nimalar keldi bolalar kelib shoshmay bu yerda adashmovchilik bo'lgan ekan u ro'yxat boshqa ekan mana mana bunaeka ekan yuring o'tgan ekansiz degan ishonmay kelganman haqqadan ni qilsak biz o'tganlar ro'yxatida ekanmiz o'sha yomon xabar ta'ir yomon ta'sir o'sha 5 minut 10 minut ichida yana qishloqqa qaytib borib nimalar qilish haqida o'ylab ko'zda yosh bilan hozirgidek eslayman qo'l oyog'ida jon qolmay qanaqa yurayotganimni ham bilmay mana shun yashin tezligida endi qishloqqa qanday boraman xuddi bir de, dır, hamma qarab turgandayda shunaqa tuyuladida endi ishonch ota onangizdan aka ukangizdan boshqa birov e'tibor bermas ekani u odam shunaqa bir mas'uliyat bo'lar ekanda yelkangizda xuddi hamma sizni shu haligi farhod tog'ni teshib suv olib kelish kerak bo'lgan xabarday darajasini baland yani, qilgan qabul qilganmizda o'sha paytda keyin yana o'sha nimani teskarisi bo'lgan plastinkani teskarisi keyin xursandchilik boshlanib ketgan man dadamga shu qo'llab turing shu manga duo qilib turing shu qo'limga shu talabalik biletini olsam bo'ldi buyog'iga sizni umuman bezovta qilmayman o'zim tortib ketaman hammasini deb qilganman dadam o'zlari ham aytib yuran ekanlar nimalarga tanish jo'ralariga o'rtoqlariga lein haqiqatdan shu nimadan keyin talabalik biletini qo'liga olgandan keyin mandan pul ham so'ramadi boshqa narsa ham so'ramadi o'zi nima qildi deb aytib yurar ekanlarda и shundoqa ham bo'ldi sizdagi ishonch sizni yig'latgan sizdagi xohish o'sha mehnatni qildirgan ijodni qildir bugun sizni o'sha narsa sokir qilgan ishoning chunki siz agar u darajada xohlanmagan bo'lganingizda shunaqalar bor hozir instim ishlab turaverad yoki rosiya ketaveradi lekin sizda ishonch bo'lgan xohish bo'lgan intilish bo'lgan va уверенность bo'lgan qishloqdan chiqi kiraman lekin to bu xabar sizni dabdala qiladida albatta xuddi xuddi kislorod bo'g'ilib qolgandek boshqa yo'l yo'qdek boshqa imkoniyat yo'qdek qabul qilasizda xuddi avvalgi uylanishlardak bo'lganda uylandingmi bo'ldi boshqa uylanmaysan mana shu endi oxirigacha nima bo'lsa ham deb qabul qilinganku hozir ham shunaqa o'zi aslida odamni o'zi sharoit qilyapti ha endi nima qilsa qilyapti lekin talab shu lekin amal hammada har xil mahsuliyat bo'lyapti shuning uchun boshqa yo'l yo'q deb qanaqandir bu ha masalan shu yiqilib qaytib ketsangiz ham o'sha ham bir yaxshilikka bo'lishi mumkinku bu bu fikrlar endi kelyaptida u paytda unaqa bo'lmagan u paytda maqsad kirish bo'lgan ha kirish bo'lgan u kirmasangiz bir inqiroz ro'y beradi qanaqadir bir falokatdey qabul qilingan orzularga ishonasizmi orzularga nia ishonmayman ishonsangiz orzu qilasiz ishonsangiz o'ziz uchun qilgan orzular bormi sizda hali ham ushalmagan aynan boshqa biron bir tanishingizda ushalgan lekin haligacha ham ushalmadi u orzu sizda siz orzu qilasiz qilgansiz qilishni davom etyapsiz lekin siz orzu qilgan niyat qilgan kuningizdan boshlab o'zizda ushalmagani boshqalarda yo'qlarda bor bo'lgan o'sha orzuingiz sizda hali ham kutilyapti u orzu ushalish bormi shunaqa orzuingiz orzular endi ko'pi hali armonga aylanib qolganlari bo'ldi ya'na shu ota ona bilan bog'liq bo'lgan nimalar armonga aylanib qolganlari bo'ldi o'sha ota onalarni o'sha uh, haj safarigacha olib bora olmadik o'sha uh, yana orzu havoslar bor edi otamni ham masalan uh, ko'zlari ojiz bo'lib qolavdi o'tishlaridan oldin shuni yana bir davolatib yana shu mashina haydardilarda yana shu bir yangi moshinalarga o'tqazib yana shu e ko'chalarda mana do'stlarim bilan yurganliklarini ko'rish orzuyim bor di amalga oshmadi u ham armon bo'lib qoldi armon bo'lmagan orzularchi armon bo'lmagan orzular endi farzandlar bilan bog'liq hmm. endi orzularimiz farzandlardan orzu havaslarimiz hammasi ko'p farzandlardan kutyapmiz aytaolasizmi aytolmaysizmi orzularingizni orzularimni agar so'rasangiz aytaveramania qiziqamiz nechta farzandingiz bor qaysi biriga qanaqa orzularingiz bor va siz qilgan farzandlaringiz uchun qilgan orzuyingiz qaysi tanishingizni farzandida bugun bor to'rtta farzandim bor qiz o'g'il qiz o'g'il ikki o'g'il ikki qizim bor olloh bergan umri bilan rizqi bilan bergan bo'lsin Uh, ikkita nabiram bor qizim turmushga chiqqan o'g'lim ham birinchi o'g'lim turmush qurdi xudo xohlasa duolaringiz bilan endi hali farzandli bo'ladi nailohi keyingisi maktab o'quvchisi qizim undan uh, uh, keyingisi kenjamiz oltinchi sinfda o'qiydi abdulloh hmm. uh, u hozir uch bora qur'on yodlagan harakatila uh, uni bo'sh vaqti yo'q mandan ko'ra u erta tongdan boshlanadi choy ichirib oyisiga boshqa ishi yo'q shuni haligisi nima deydi yonida yuradigan nimasi охранаsi ham shu haydovchi ustoz ham shu hammasi shu o'zi yonida olib yurib birinchi qiladigan ishi bunyodkor stadioniga boradi shug'ullanish vaqti bor undan keyin maktabiga boradi maktab bilan qo'shimcha darsini shug'ullanadi o'n ikkidami darsi boshlanadi keyin darsini qilib besh oltilarda kechqurun kirib keladi keyin damini oladi yana shu orada o'sha ustozi ham bor nimalari arab tilini o'rgatadigan til o'rgatadigan o'sha ta'limlarini yana qayta ishlaydigan vazifalarini orqada qolganlarni yetkazib turadigan ustozlari bor hamma umidimiz endi orzuimiz farzandlardan bahola qudrat qo'limizdan kelgancha sarmoyamizni to'qson foizini o'sha ilmga sarflayapmiz desam mubolag'a bo'lmaydi hammasi o'qish bilan band bo'ladi natija siz o'ylagandan ham a'lo bo'lsin chin ko'ngildan aytganingiz kelsin ho'p zokir aka hozir biroz oldin ota onangizni esladik o'ziz tug'ilib katta bo'lgan mahallani nomigacha uh, eslay olasizmi nima deganingiz eslang qaysi mahalla qaysi manzil bizni samarqand viloyati urgut tumanida o'ramas do'nqishloq mahallasi bor judayam katta mahalla mahallamizdan ko'p yaxshi insonlar chiqqan tuman hokimlari institut rahbarlari chiqqan o'zi kichkina qishloq bo'lgani bilan ko'p yaxshi insonlar chiqqan qishlog'imiz judayam mana do'nqishloq qismida turaman man o'ramas qishg mahallasini qishlog'imiz judayam ahil odamlari juda yam sodda dil ollohni tanigan odamlar hammasi ko'pchiligi namozxon odamlar e, birovni aldamaydigan lekin ularda nimalar bor mana bu mani gapim mani yumorlarim ularni yumorlarini oldida ancha oddiy bo'lib qoladi ular judayam kuldirishadi odamni borsam judayam kulgili gaplar endi sahnaga olib chiqib bo'lmaydigan gaplar bor bo'ladiganlari ham bor man asosan temalarni mavzularni shulardan olaman qishlog'imizni o'zini har bir qishloqni o'zini kuldiradigan odamlari bo'ladi bilsangiz to'g'ri bir qashqadaryolik o'rtog'im aytib berdida mahallasini bir voqeasini xullas ikkita o'rtog'i bor ekanda siz bilan menga o'xshab ikkalasi ham uylanmagan lekin bu bir joyda bir yaxshi qizni ko'rgan ekan nomzod lekin sovchi yuboray desa o'zini ota onalari yo'q ekan shunga o'rtog'iga iltimos qilibdi iltimos bosjon meni o'rnimdan sovchi bo'lib borib shu qizni menga bitkazib kel ho'p adres bo'yicha bitta oti bor ekan ko'k ko'k rangli ot kam biladi ko'k oti bor ekan shuni bilib sovchilikka boribdi bu bo'lgan voqea boribdida ko'rsa boyagi xonadon o'ziga ham yoqib qolibdida o'zi ham uylanmagan ekan shunaqa bir chiroyli bir fayzli tartibli saramjon oila bo'lajak qaynota qaynonalar yaxshi odamlar bama'no odamlar suhbatdan bilinibdi keyin hali choy olib kelibdi haligi nomzod qiz kelin bo'lmish u ham bir ajoyib emishda hamma narsasi yoqibdida o'ziga ham yoqib qolibdi keyin oxirgi gapda aytibdiki ha mayli u o'rtog'imni nomidan keldim o'rtog'imni ha oz aybi bordir o'sha ichadigan ozgina nima qiladigan aybi bordir xohlasanglar beringlar qizlaringni xohlamasanglar ko'k otni egasiga beringlar degan ekan o'zini otini ko'rsatish tshundim tushundimkeyin qaytib kelsa o'rtog'i chiqibdi ha nima bo'ldi bittimi desa ha bitti debdi faqat sanga emas o'zimga bitta degan ekan ho'p rahmat savollarga bergan javobingiz uchun eslatib o'tamiz azizlar bizni suhbatdoshimiz zokira kojildiyev suhbat olayotgan manzilimiz voliydam restorani bizga mana shunaqa chiroyli imkoniyatlarni yaratib berishgan bularni yeyishimiz ham mumkin va sizlar ham kelishinglar mumkin zokir aka man sizni suratingizni qo'yib muxlislarga savol yo'llang deganimda savol kelgan man ko'rganimda oxirgi marta to'rt yuztadan oshiq edi hozir bilmadim qancha kelgan lekin rejissorimiz tarafidan tanlab berilgan har bir savolga javob olamiz degan va'dani berganmiz man savolni beraveraman qisqa ma'noli lo'nda kameraga javob beraverasiz va man savollarga tayyorlanoganmga qadar bugun mexanik bilan emas etikdo'z bilan emas qiziqchi bilaniz bitta zo'ridan eshitsa işte, eshitamiz degan umidi yo'q emas hozir tomosha <laughs> qilib turganlar kecha qaysidir qiziqchiga aytganimizda aytgandilar hali o'zim ham eshitmaganim bor deb bo shunaqa gaplar bo'lardi shunaqasidan свежийdn bitta aytib bersangiz muxlislar uchun <laughs> marhamat mana hozir telefon sharoit juda judayam oson bo'lib qoldi telefon gaplashishlar sevishganlarga ham juda qulay bizi davrimizda ikkita sevishgan bor ekan shunaqa qattiq sevishar ekanki bularni sevgisini oldida layla majnun ip yesholmas ekan zamonaviy tilda aytganda farhod shirin damini olar ekan zamonaviy tilda aytganda shunaqa qattiq sevishar ekan taqdir taqozosi bilan yigitni ikki yillik armiyaga olib ketib qolishibdi yigit xizmatni boshlab boshlabyuorib hali bir oy o'tar o'tmas orqasidan xat kelibdi yaxshi ko'rgan qizidan falonchi aka ming bor uzr so'rayman mani otam boshqasiga beradigan bo'ldilar to'yimiz bo'lyapti sizdan iltimos achchiq ustida o'zingizni bir narsa qilib qo'ymang iltimos sizdan yana bitta iltimosim bor sizga bitta suratimni yuborgan edim o'sha suratimni yirtib tashlasangiz alvido deb xat yozib yozibodi yigitdan bir hafta o'tmasdan qizga javob kelibdi qiz endi hech kim ko'rmayotgan joyga o'tirib olib boyagi xatni shunday ochsa ikki qator yozilgan xat bor ekan keyin qolgani har xil qizlarni rasmi bir ellikta rasm bor ekan xatni olib shundaq o'qib qarasa singlim man sizni eslay olmadim mana bu rasmlarni ichidan o'zingizni rasmingizni topingda yirtib tashlang qolgan rasmlarni qaytarib yuboring qolganlarda nima ayb degan ekan rahmat demak savollarga o'taman zokir aka bizdan xafa bo'lmansiz bizga berilgan savollar aniqlig ham kiritiladi shunda har xil savollar berilgan shuning uchun shu savollarni berishga majburman savol berish oson javob berish qiyin deybitta kinoda bitta sohiba artikova degan odam aysanam degan nik ostida deyarli bi bir xil savol berilgan ekan shuning uchun bittalarinikini o'qiyman assalomu alaykum savolim shundan iboratki keyingi paytlarda juda bachkana ko'rsatuvlar olishyapti şey masalan sketch shou umuman keraksiz ko'rsatuv avvallari ortiq sultonov bilan birgalikda zo'r edi debdilar shunga fikringizni javob sifatida qaytarasiz birinchi savol mani javobim agar u kishiga bachkana tuyulsa demak u kishini talablaridagi narsa emas ekan boshqa ko'rsatuvga o'tishlarini maslahat beraman tushunarli bobur qu'ldoshev savollarim debdilar <laughs> hayotingizda qaysi qilgan ishingiz uchun ko'p afsuslanasiz birinchi savollari handalak guruh qachon konsert beradi hayotimda ko'pincha afsuslanadigan narsam mana e, shu yoshlikdan sog'liqqa e'tibor bermaganlaridan ko'p afsuslanaman shu zarina rasmanova sizni hurmat qilamiz ijodingizga omad onam bilan judayam muxlisiz edik endi onam yo'qlar ayrildim onamdan deb ko'z yosh qilib qo'yibdilar zarinaxon alloh sabr bersin albatta onani otani yo'qotish bu meros emira sarvi fohisha uyat andishalik temalarda kulgi qilib chiqishlaridan o'zlari uyalmaydilarmi har holda ota ona amaki xola amma tog'a jiyanlar bordir qolaversa farzandlarichi ularni oldida yuzlari chidaydimi musulmonmilar deb yozibdilar emir samir alhamdulillah <laughs> musulmonman emir samir u men bilmagan ekanman nimani nazarda tutayotganliklarini topa olmadim. qayerda fohisha haqida gapirgan ekanmiz demak qasddan unaqa qilmagansizlar hech qachon atiydan to'g'rimi yo yeah, endi bilmadim bular ko'zlariga shunaqa ko'ringanmi dilmuhammad ergashev assalomu alaykum savol yana handalak davom etadimi o'zi muxlislar uchun ijod qilgan edinglarmi yoki keyinchalik o'zlaringni yo'llaringni topish uchunmidi deb so'roq qo'yib qo'yibdilar albatta muxlislar uchun ijod qilingan u yerda o'zimiz uchun bo'lsa bunaqa ha, harakat bo'lmasdi bu shu ko'rsatuvni deb mana shu ishni amalga oshiramiz deb ortiq ham man ham voy aytganimdek sog'lig'imizga ham qaramasdan kechay kunduz e, tinimsiz mehnat qilingan e, va boya aytganingizdek o'sha qaysidir darajaga erishilgan e, bugungi kunda pauza bo'layotgan bo'lishi mumkin lekin juda ko'p mehnat qilingan man sherigim ortiqni ham man hurmat qiladigan tomonim mehnatkash mehnatdan erinmaydi charchamaydi tinimsiz u ham sog'ligini nimasini birinchi o'ringa qo'ymasdan mehnat mehnatni oldinga qo'ygan sharobiddin kamoliddinov assalomu alaykum chot ijodkorlari ishlariga omad tilaymiz zokir aka savolim sizga avaz oxin hozirgi kundagi nomer один tan olasizmi olasizmiyozbdiar ha albatta tan olamiz avaz oxin agar konsert qo'yish darajasida hisoblasangiz bir yilda to'rt besh sans kansr qo'yyapti yaxshi e, muxlislari bor o'ziga yarasha harakati bor hali sog'ligi yoshligi bor hali yana ham potensialga chiqadi hali u omad tilayman aziza abu bakr yozibdilar bu so'zni negativ emas ozodbek nazarbekov buxoroda stadionida konsert berilganida zokir ochildiyev kelgan edilar bir qiz rasmga tushaman deganlarida stadionni o'rtasida qochib ketganlar bechora qiz o'sha vaqtda ahvoli ko'rib achindim manmanlik bor zokir akada o'sha voqeadan keyin yomon ko'rib qoldim zokir akani umuman ko'rmayman chiqishlarini barcha stadiondagi insonlar o'sha qizni ustidan kulishgan edi yaxshi emas bu ishingiz ozodbek nazarbekov diydor shirin albomi edi adashmasam ikki ming sakkizinchi yilda edi garchi mag'rur tursa ham choynak piyolaga egilar boshi deb yozib qo'yibdilar ikki ming sakkizinchi yilda bo'lgan voqeani eslar va sizni ko'rmas ekanlar lekin qanaqa qilib savol yo'lladilar suhbatni bilib hayronman да mayli <coughs> man hozirshu ismlari aziza azizaxon man orqali o'sha uh, qizdan ham sizdan ham uzr so'rayman agar shunaqa voqea bo'lgan bo'lsa uh, demak unaqa voqeaga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan narsa masalan jamoa moshinalarga o'tirib yuringlar deb qolganlarni ham chaqirganda agar man tomoshabinlar bilan rasmga tushaversam <coughs> ular mensimaslik deb qabul qilishadi bizani ichki ishlar xodimlari tezroq chiqing deb an qilshadi o'shanaqangi vaziyatda bo'lishi mumkin bo'lgan bo'lishi mumkin olmadim Uh, lekin san'atkorlarni ichida manday yarim soat qirq minut qolib orqada uh, tomoshabinlar bilan rasmga tushadigan san'atkor man hali ko'rmaganman eshitmagan hamman man lekin rasmga tushaman oxirigacha oh, rasmga tushaman endi balkim ikki ming sakkizinchi yil balkim bunaqa es hush aql bo'lmaganmi balkim olmadim lekin agar mabodo bo'lgan bo'lsa uzr so'rayman erkin ibragimov assalomu alaykum zokir aka ortiq aka bilan bir rivoyat monolog aytgandinizlar esigizda bo'lsa bir parcha ayting keyin u monolog muallifi kim qaysi monolog monolog biz ko'p aytganmiz har bir konsertimizda onani ulug'laydigan otani ulug'laydigan yoki singilni ulug'laydigan yoi farzandni ulug'laydigan narsa aytardik endi bilmasam qaysi birini nazarda tutyaptilar man bo'lmasa birontasidan parcha ma muallifni ham bilasiz uni hadisi sharifda shunday kalom bor onangga yaxshilik qil avvalambor onangga onangga takror onangga undan keyingisi esa otangga darhaqiqat ona buyuk ona muqaddas u bir quyoshdirki nurin yo'qotmas baxtimizga omon bo'lishsin onajonlarimizning barchasi biz farzandlar ularning yurak lekin yana bir zot bor shu buyuk safda bu galgi so'zimiz otalar haqida ota kim o'zi bilamiz buni barcha birday hurmat qilamiz uni eslasak bolalik paytlarimizni ota to'g'irlardi ayblarimizni mushtipar onamiz ming zorlansada qochib qolar edik o'yin kallada qo'rqitgan <görgudken> bo'lardi biz kelgach qaytib seni bermasammi otangga aytib tog' tutib turgani kabi lolani ota salobati bosar bolani uni oilada qozi deydilar ota rozi xudo rozi deydilar bir hikmat aytayin otalar haqida bu ko'hna zamondan qolgan aqida bir ota yashar ekan yolg'iz o'g'li deb yolg'on gapirsa ham so'zing to'g'ri deb xotini topshirgach omonat jonini oqlab yashay deya otalik nomni bor mehrini berib yolg'iz farzandiga oxiri yo'li yo'liqidi baloyu pandga kim bilsin arzanda o'g'il xatosin jazoga chorlamish qo'shib otasin shohning farmoyishi hukmdir mutloq barcha eli ulusni aylangiz ogoh dast avval yuzlariga qora surilsin so'ngra har ikkisiga yuz darradan urilsin shunda ko'rsangiz ota holini yutib ich ichiga o'kinch zorini u jazo sahnida yuzinchi darra chidab turdi miq etmadi zarra banagoh ko'zlari yaraqlab ketdi chunki darra navbati o'g'liga yetdi bolaga birinchi zarb tushgani zahot ota chidolmasdan ko'tardi faryod so'radilar so'yla ey banda ola qaramading o'zingni urganda bolangga birinchi kaltak tushgan payt nega uvoz tortding sababini ayt ingranib so'zini boshlabdi ota qurbim ming darranga yetgaydir hatto lekin ming darrani ham o'zimga uring ayamasdan yuzu ko'zimga uring ont ichaman menga shafqat qilmangl ko'z o'ngimda bolamni urmang menga urganlaring tanamga tegdi bolamga urganing yurakka tegdi bu o'tmishning gapi ro'yodir chindir bu kalomdan hikmat topadi kimdir yana kimdir nuqson axtarib yashai birovlar o'z aqlidan maqtanib yashar kimning tafakkuri bo'lsa ziyoda ota nomin ulug' etsin dunyoda otasiz qolmasin hech qanday go'sha otangni poyiga joningni to'sha qora sochlari ham oqarib qolib u seni deb bir umr yugurdi chopdi peshona terila topganin halol senga sarf ayladi bekam bemalol agar topsang imkon aylagin javob ota rizoligi eng go'zal savob onajoning esa boshingga ko'tar bu kunlar g'animat bu kunlar o'tar ayni damda kimdir kimgadir farzand bu dunyo misoli charxpalak garchand kim ota onasiga nimaniki ravo ayladi shuni qaytaradi kichkintoylar har bitta so'zningda qaytmog'i tayin bu gapni aytmoqchi bo'ldim atayin shuda <söks> e, <şurada>. sevara <söks> nazarova yozyaptilar assalomu alaykum zokir aka ikki minginchi yil umuman tarix bilan bog'liq ekan sizi ikki minginchi yil ikki minginchi yil maksim bуркий hozirgi buyuk ipak yo'li metro bekatida Ort sultonov bilan tushgan edingiz shunda men sizlardan jeton talab qilganman ortiq aka biz handalakmiz deganlar uzr men davlat ishchisiman deganman sizni jahlingiz chiqib jeton olib kelaman degansiz u va shu voqeani eslaysizmi hurmat bilan sevara rustamova iltimos vosit aka shuni o'qib vosit ukam o'qib bering dedilar o'qidim sevara rustamovna siz o'qidingiz ular to'qiganga o'xshayaptilar yo' <laughs> <laughs> bo'lmaganmi qani endi biza aqlimiz joyidaku qani u sizni mashhurligingizmi hech narsa o'tmaydiku jetondan boshqa narsa o'tmaydiku metroga qanday bo'lgan ekan bu voqea endi bilmadim <laughs> demak toqilgan bo'lihi ham mumkin да endi ular bir qiziq bir javob chiqarmikin deb ham haligi qilishadida боле ikki minginchi yil deyapti yigirma bir <laughs> yil ikki minginchida u hojibek akam anavu mendan besh yil oldin bozorni <laughs> darvozasini oldida sigaret so'radigan <laughs> eding tanimading a deydilarku o'sha narsani eslatdi hozir muzaffar sadullayev assalomu alaykum cho'tki tv zokir aka qo'sh xotin qo'shig'ini jonli aytib bering cho'tki tvga gap yo'q hamisha omad debdilar ikki xotin olguncha ikkita sigir olsangchi har kun janjal qilguncha har kun qaymoq yesangchi ikki xotin olguncha ikkita tovuq olsangchi har kun zaqim yutguncha har kun tuxum yutsangchi soniya video deb yozilgandan kelibdi assalomu alaykum ko'rsatuv ijodkorlari zokir ochildiyev intervyulardan birida sog'liqlari haqida gapirib afsuslangan edilar sababi nima debdilar sababi o'sha boya aytganday tanilib olaylik e, avval mana shu talab bo'lib turgan paytda xizmatni qilib olaylik keyinchalik sog'liqqa e'tibor bersa ham bo'laveradi deb turib soliqqa jiddiy e'tibor berilmagan shu e, kunda hozir ham e, asoratlarini sezganim uchun hozir mani ijod qilishimga bir yaxshi proyektlarni amalga ge, oshirishimga shu sog'ligim e, oyogidan osilib qo'ymayotganligi uchun shuni keyingi ki yoshlar meni eshitadiganlar takrorlamasin shu xatoni o'sha sog'liqqa oldindan e'tibor bersin degan maqsadda aytganman blit savol sifatida javob bersinlar iloji bo'lsa debdilar assalomu alaykum blit savol deb so'rang debdilar sochlarini bo'yab yuradilarmi debdilar blits javob bo'ldi ha assalomu alaykum zokir aka kelajakda siz haqingizda kitob yozilsa nomini nima deb qo'ygan bo'lardingiz ijodiylarga omad debdilar man haqimdagi kitob nima zokir nomi bo'ldi nodir lo'li shogirdlari ekan hozirda avaz oxun bilan nodir lo'li zo'r ketyapti zokir aka nimaga sust hozirgi vaqtda nodira e, nodira sanjar hmm. o'sha şey boya yuqorida aytganimdek o'sha şey, sog'ligim ko'p pand beryapti oltin altin manimcha qozog'istonlik bo'lsa kerak savollardan ham zokir ochildiy bilan ortiq sultonov aka ukami yoki ularni familiyasi bir xilmi xolos da dalni востok salom yo'llar yurtdoshlar biza shu familiyamiz bir xil xolos shu savol berishgandi qiziq ha hazil qilib aytishganda anvar sanayev bilan anvar g'aniyev aka ukami degan haligi ustozni hazillari shahzodbek assalomu alaykum savolim zuhra soliyeva bilan o'rtalarida nima bor zuhra soliyeva intervyusida zokir ochildiyevni yoqtirib qoldim degan edi siz shunga nima deysiz zuhra soliyeva sort of bilan o'rtamizda bitta ko'rsatuv bor unaqa piar ham qilingan darakchi agar darakchi или shunga o'xshagan bir qaysidir gazetada shunaqangi qilib piar qilingan zuhra soliyeva tomonidan yaxshi ko'rib qoldim bu narsalar ma'nosida shov shuv qilishgan tushunarli muhammadjon sultonov zokir ochildiyev abror bilan ijod qilyaptilarmi yoki boshqa joyda boshqa odam bilan ijod qilyaptilarmi admin iltimos savolni bering nuqul o'qimaysiz kutaman muhammadjon o'qidik abror baxtiyorovichni nazarda tutayotgan bo'lsalar kerak kim abrorjon hozir ilmiy markaz ochganlar mana shu zamonaviy kasblar bo'yicha ta'lim beryaptilar yoshlarimizga juda xayrli katta ishni boshlaganlar omad tilaymiz ishlariga ilm yo'nalishiga ketdilar hozir bu yo'nalishda ijod qilmayaptilar olimjon yusufjonov assalomu alaykum shua savolim zokir <laughs> akaga plyus ko'payib ketib qolsa juda yam ko'payib ketib qolsa nima nima qilgan bo'lardiniz bilmadim savolimni berasizmi yo'qmi o'ziniz bilasiz ну yozdim debdilar juda yam ko'payib ketsa masjid qurardim kambag'allarga yordam berardim yetimlarni boshini silardim hozirgi qilayotgan savob ishlarimni ko'paytirardimda yuz baravarga rahmat mirza to'qqiz yuz o'n yetti davronov urgutdan salom nimaga faqat qo'sh xotinliklar haqida hazil qiladilar savol shu uzr oldindan ilar faqat emas shu bitta qo'shiq qo'sh xotin mavzusida ketgan hazil qilganimni sababi o'rtoqlarimni ichida qo'sh xotinliklar bor va men o'zim qo'sh xotinlikni jabrini ko'rganman mani otamda shunaqa bo'lgan va bu mani bir o'zimni so'zim emas buni yarmi mani so'zim bo'lsa buni yarmini sevimli bir yurtdoshimiz xayrulla hamidov bilan hamkorlikda yozganmiz bu o'zi adham soliyevni zakazi edi adham soliyev o'sha boshidagi to'rt qatorni bir o'rtakashdan eshitib qashqadaryodan kelib bizaga aytgan o'sha ikki xotin olguncha ikkita sigir olsangchi har kun janjal qilguncha har kun qaymoq yesangchi degan baytni olib kelib xayrli akaga tashlagan xayrli aka qo'ldan kelgancha yozgan keyin atham bir ikki joyga ijro etib ko'rgan keyin o'xshamagan shekilli keyin manga zokir aka siz ayting degan olib keyin yana kuplitlar qo'shib o'sha pozitsiyasini aniqlab o'zimni pozitsiyamni qo'yib ijro qilganman alixan zakirxan deb yozilgan nikosda kelibdi assalomu alaykum chu'ki tv ijodkorlarga gap yo'q omad debdilar rahmat iltimos olloh uchun shu savolni o'qing hech o'qimaysizlar iltimos shuning uchun o'qiyman zokir ochildiyevga namoz o'qiydimi bir qur'oni karimdan suralarni yodlaganmilar shu savolni javobini bersinlar iltimos zokir ochildiyev ham zokir ochildiyevga ham omad sihat salomatlik tilaymiz nastоящий muxlislardan qirg'iziston nokat shahri o'qiyman sura ham bilasiz albatta sura bilmasangiz qanday o'qiysiz shuni so'ragan ekanlar shuning uchun dilshod yo'ldoshev savolim zokir akaga sizni san'atingizni juda hurmat qilaman nima deb o'ylaysiz öyle, mirzo teatr teatri xandalak qalpoq sho'rdanak kabi guruhlarni davri o'tdimikin hozirgi kunda million dizayn bravo kabi jamoalarga talab yuqori bunga sabab nima deb o'ylaysiz debdilar dilshod yo'ldoshev de juda tanish <coughs> bunga sabab albatta odamni yoshi bilan ham bog'liq narsa bu o'sha yoshlikdagi azart yoshlikdagi hatti harakat yoshlikdagi intilish yoshlikdagi majburiyat yosh ulg'aygan sari e, kamayib boradi ya'ni yoshlikda pul topsam uy qilsam moshina olsamdegan ehtiyojlar ham bor va shunga yarasha sizda hatti harakat quvvat ham bor e, yosh o'tgandan keyin hamma narsa hal bo'lib bo'lgan sizni qarashlaringiz o'zgaradi men yugurib yelganim bilan o'sha e, peshonamda borini ko'raman degan bir fikrlar paydo bo'ladi e, yoshlarni kuchiga kuch küç qo'shilib boraveradi e, yoshi ulug'larni kuchidan kuch kamayib boraveradi shuni hisobiga yoshlar gurkiraveradi yoshlarni guruhi oldingi e, yoshi o'tganlarni guruhi sal susayib boraveradi ho'p savollar yakuniga yetdi muxlislar tarafdan kelgan savollarni aksariyatlarini biz ularni savollarini olgunimizga qadar berib bo'lganligim uchun hammasini o'qiganim yo'qman lekin takroriy javoblari bo'lgan savollarni ham o'qiganim yo'q lekin va'da va'da bizani juda yam sinchkovlik bilan kuzatadigan muxlislarimiz yo'q emas aynan ana shu muxlislarimiz hozir qarab turib yolg'on gapirdi bu boshlovchi aldadi bizani bu boshlovchi deyish mumkin boya yuqorida berilganda man oxirida aytaman degandingiz bir savolga javobni qaysi savol edi u agi alamli damlar va yoki xatolar hamon alami chiqib ketmagan alamlar alamlar v topolayapman unaqa narsa demak alamingiz yo'q man toshaboramanda mana bugun sizdan xafa bo'ldimmi ertaga kechgacha agar siz telefon qilmasangiz uzr so'rab o'zim telefon qilib kecha ozgina tushunmovchilik bo'ldi mana shu <mashitte>, uh, yerda agar siz xato qilgan bo'lsangiz man kechiran xato qilgan o'sa keching db ochib yuboramanda keyin o'zimi ham mana bu yerda ham qo'yib yuborib bir mazza qilamanda demak alamni saqlab yurmaysiz saqlab yurmayman javobingiz shu deb qabul qilsam maylimi shunday qilib qabul qilsangiz bo'ladi avvalambor vaqt ajratganingiz uchun va man kutgandan ko'proq darajada shaffofroq suhbatga javob berganingiz uchun rahmat Iı, man tayyorlagan savollar muxlislar tayyorlagan savollar hammasi bir bo'lib yakuniga yetdi va har qanday ijodkor bilan erkak kishimi ayol kishimi darajasi xonandami qat'iy nazar beradigan yana uchta savolim bo'ladi savolim shundan iboratki bugun man sizga intervyuni taklif qilgan kundan beri agar bugun man intervyuga borsam shu boshlovchi manga mana shu savolni bersaydi deb hayolingizdan o'tkazgansizu man bermagan savol bo'ldimi o'tkizganmidigiz hayolingizda bironna yo'q unaqa savol savolnma bo'lmadi hop nima berar kinlar nima savol berar kinlar degan narsa o'tdi aynan biron bir siz o'ylagan man bermagan savol bo'lmadi yo'q ho'p man bergan savollar ichida qalbigizga og'ir bosgan savol sizga ma'qul kelmagan savol bo'ldimi да ana muxlislardan kelgan savollardan aavi bo'ldi haligi chunki manga teskarida mani xarakterimga teskari savol bo'ldi sakkiz yil oldin haligi rasmga tushmay o'tib ketgan ekansiz stadion voqeasi hammasidan xafa bo'ldi obo dediku endi yani hmm. bu xuddi yasab haligi mani asabimni sinash uchun tuzilgan savolday tuyuldi manga balkim shunaqa hamdir e, mana shu masalan mana shu savol manga yomonroq ta'sir qildi chunki ma'qul kelmadi ha mani e, tabiatimda unaqa narsa yo'qda chunki mani san'atkorlar yomon ko'rsa ular moshinada kutib qolib men rasmga tushganligimdan yomon ko'radida chunki man oxirigacha rasmga tushib keyin ketamanda tomoshabinlar demak osha savol ma'qul kelmadi chunki buni sababi buni sababi uni rasmga tushishi undan ko'ra manga ko'proq foyda qiladi mani reklamamga o'ynaydi u borib qancha odamga maqtanadi uydagilarga man, de, man. Hmm, rasmga tushdim deydi boshqa deydi ko'rsatadi dugonalariga do'stlariga ko'rsatadi uydagilar butun avlodi manga muxlislik qiladi mana bizarni yaxshi ko'radi shu san'atkorni debda u bilan rasmga tushmasam uni teskarisi bo'ladi chiqib rasmga tushmoqchi edim ketib qoldi desa nima qilasan shunga yaqinlashib deb otasi urishadi onasi odam o'xshamay ko'rinishi ham shunaqa deb hamma minusga ketadida butun avlodi yomon ko'rib qoladi bu mas'uliyat bor keyin manga lekin asosiy sabab bu emas hamma bilan rasmga tushishimni sababi boshqacha bo'lgan katta qizim maktabni ikkinchi yoki uchinchi sinfida o'qigan paytida uyga shunaqa bir xursand bo'lib keldi man unaqa xursand ko'rmaganman qizimni shunaqa bir maza qilib jo'shqinlik bilan yana oyisiga aytib beryapti voqeani nima ekan desam bular dugonalari de bilan maktabdan kelishayotgan ekan hali qovoq voyni o'ynaydigan abdusamat aka bor ustoz shu kishi o'tayotgan ekanlar bular tanigan assalomu alaykum desak va alaykum assalom bali qizlarim deb o'tib ketdilar deb shunaqa xursand bo'lib keldi man shundan o'zimga xulosa oldimki mangaqat esimga qoldi shu demak bolalar kayfiyatni uyiga olib borar ekan ota onalar biz shunchalik xursand bo'ldik demak hamma joyda shunaqa deb qabul qildimda de. san'atkorni demak o'sha uh, muxlisni rayini qaytarishga normalni rayi bo'lsa qaytarishga haqqi yo'q degan shior qo'yib oldimda o'zimga bir joyga kechiksam ham o'n besh minut yarim soat rasmga tushaman sababi boyagi esimda turibdi o'sha qanchalik xursand bo'ladi agar tushsa tushmasam qanchalik xafa bo'lib men haqimda yomon fikrda yomon taassurotda qoladi shu qiz shu yoshi o'tguncha kelajakda katta bo'lib farzandli bo'lsa ham men haqimda yomon gapirishini his qildim tushunarli demak mana shu savol ma'qul kelmadi ho'p eng ma'qul kelgan savol ko'pi ma'qul savollaringizni alohida e'tirof eta olasizmi alohida e'tirof etsam keyingisi qolib ketaveradida ma'qul savollaringiz nima emas bachkana emas bema'ni emas demak ma'qul savollar umum savollarha <yedik>. <laughs> zokir aka bugun ijtimoiy tarmoqlarda judayam ko'p mana shunaqa tvlar bor hmm. ana shulardan aynan cho'tka tvni yutug'i yoki kamchiliklari sizni nazdizda siz ko'rdiz shuni siz sezdingiz shuni farqini bilmoqchiman chotki tvni boshqa tvlardan farqi o'zini kamchiligini so'raydida <laughs> boshqalar kamchiligini so'ramaydi yutug'ini so'raydi shuning <laughs> uchun bu kerakli narsa boya aytganimizdek ustoz obidjon aka aytganlaridek hali negativ fikrlarni bu narsalarni hisobga olib agar ta'sirlanayotgan bo'lsangiz oldinga qadam qo'ymay qolasizda siz uchun yaxshi fikr bildiradiganlar sizdan yaxshilik yo'lida foydalanadiganlar uchun ijod qilishingiz kerakda shu tvga ham mani e, niyatim demak o'sha şey, o'zingizni minus va plyus tomonlaringizni so'rayapsiz lekin doim olg'a yurishlaringizni bitta yarimta minus gaplarga e'tibor qilmasdan faqat olg'a e, borishlaringizni chunki sizlardan juda ko'pchilikka foyda tegyapti sizni suhbatlaringizdan <laughs> siz men bilan suhbatlashasiz yana tajribali ustozlar bilan suhbatlashasiz soh hayot tajribalari odam bitta kitobni o'qib ololmagan foydasini ta'sirini sizni bitta suhbatingizda o'nlabini olishi mumkinda o'nta kitobdan ololmagan narsani olish mumkin chunki jonli nimadan o'tganidan tajribadan hayotdan tasdiqdan o'tgan gaplar bo'ladida siz bilan shu uchun man qadrlayman hodk rahmat uka kattakon man sizga bitta dona tilak tilayman judayam e, yam katta umidim bor ijobatidan umringizni oxirigacha kimgadir kerak bo'lib yashang iloyim bu cho'tki tv kanaliedi yakimaka suhbatdoshimiz esa aynan zokir aka ochildiyeva edi aviasnlab kompaniyasidan biz laktavita dori vositasi dori ham tabiiy dori vositasi qon bosimi borlar uchun сахарный diabet ya'ni qandli diabet kasalligi borlar uchun bu hozir ta'kidlab o'tgan kasalliklarimni oldini olish uchun foydalanasiz aynan siz uchun rahmat salomat sog' bo'lingrkopin biz xayrlashishdan avval imkoniyat beramiz musofirda yurganlar yurtini sog'inganlar va albatta bizni va o'z muxlislariga eng sara tilaklari bilan zokir aka marhamat siz yaxshi tilak bildirdingiz doimo kimgadir kerak bo'lib yuring deb mana shu tilakni sizlarga ham hamma hammaga tilayman shu kimgadir kerak bo'lishimiz shaxsan o'zimga ham tilayman shunchalik bardavom bo'lsinki allohga kerak bo'lguncha kimgadir <laughs> albatta kerak bo'laylik hech kimni ko'nglini qoldirmaylik niyatim boyagi niyatimni yana qaytaraman o'zimga nimani tilasam farzandlarimga nimani tilasam bizni kuzatib turgan meni eshitib turgan hamma hammalarga aka ukalar <laughs> opa singillar <laughs> hamma hammanlarga tilayman yuragimdan samimiy tilayman sog' bo'linglar salomat bo'linglar <laughs> o'g'il talabga o'g'il bersin xudoyim qiz talabga qiz bersin nevara talablarga nabira bersin farzand talabga farzand bersin xudo xohlasa kelayotgan ikki ming yigirma ikkinchi yil omadlar yili bo'lsin sihat salomatchilik yili bo'lsin kasal bo'lmanglar hech qachon sog' salomat bo'linglar umringlar uzoq bo'lsin tan joyiglar sog' bo'lsin bu fikrlarim hamma hammanglarga negativchilarga ham shu fikrim niyatim mana shu hamma hamma sog' salomat bo'lsin kulib yuringlar kulgu doimo ko'ngillaringizga sig'sin hazil mutoyiba ko'ngillaringizga sig'sin e, vaqtinglarni olgan bo'lsak agar sizlar kutgan suhbat bo'lmagan bo'lsa man uzr so'rayman vaqtinglarni olganim uchun sog' salomat bo'linglar ibodatdan va hayot tashvishlaridan bo'sh bo'lganinglarda bizaga nazaringlar tushgan bo'lsa alloh sizdan bizdan rozi bo'lsin ismim abduvosi kanal nomi chu'tki tv suhbatdoshimiz zokir akam bo'ldilar hammanglarni yaxshi ko'ramiz sog' bo'linglar salomat bo'linglar